alaykum, salom alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga Ma'rif us adminiman. Bugun Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Peter bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, bugun Peterlardan mollarning narxlarini chiqaramiz. Ko'rishingiz mumkin, hozir birinchi oladiganimiz sog'li sigirlardan bo'ladi. Hurmatli obunachilar, qism-qism qilib olib ketaveramiz. Keyin maydamonlarni chiqaramiz. Maydamonlarni chiqarib tanishtiramiz sizlarga narxlarini. Kim katta buqalar, kichkina buqalar, tanalar narxlarini olib ketamiz. Kichkina anonlarda, kichkina mayda qo'y anonlarda ham olib ketamiz. Hurmatli obunachilar, videomizga yangi kiritganlar bo'lsa, layklarni bosamiz. Hurmatli obunachilar, videomiz tez tarqalishi uchun. Assalomu alaykum. Meni tomosha qilib turganlar, yaxshimisizlar? Men Muzrobod tumanidan Bozorbobon Ulug' To'lqin taqachi bo'laman. Otlarga taqa qog'ish nimasini İşlerim var, ütü dükkan, taka kağış hizmetini kılıyorum. Telefon numarım 94-261-15-00. Telefon orkalı, telefonla şahım. Maksa, telefon orkalı, ütü bor. Surxondaryo'nun kaysa vilayeti bosa boramız, boramız değil. Surxondaryo vilayetine hizmet bosa boramız. Kaysa tumanı bosa boru boramız. Aşina taqiq qo'qadigan hurmatli o'g'il. Kelishilgan narxda qilib beramiz. Ha, bo'ldi. Xizmat haqqi, xizmat sifatli. Sifatli, bo'ldi. Kiritganlar bo'lsa, obuna tugmalarini bosib qo'yingizlar. Biz videomizni chotki qilib chiqaramiz hurmatli obunachilar. Biz siz quvvatlab layklarni bosingizlar, kommentariyani o'z xulosalaringizni kommentariyaga qoldiringizlar. Telefon qilingizlar, onangizga, otangizga tug'ilgan kuni bo'lsa, telefon qilingizlar, o'zlari kelib bepul o'tkazib beradi. Telefon qilingizlar, Satorov Ma'rif kanalidan olim desangiz bo'ldi, sizlarga chegirma qilib kelishtirib, arzon qilib beradi. Narsalar, tovarli mahsulotlar anosin pulini to'laysiz bo'ldi. Dastavkasi bu yerga kelish, o'yin kulgi, gitarist, sport, gullar, onangizga, otangizga tug'ilganiga xursand qilasiz. Rahmat, hurmatli obunachilar, biz quvvatlab layklarni bosingizlar. Kommentariy o'z kommentariyalaringizni, xulosalaringizni kommentariyaga qoldiringizlar. Rahmat sizlarga. Yaqinlaringizni yaxshi kunda hamda tavallud topgan kunida eng yaxshi sovg'a berishni xohlaysizmi? Biz sizlarga ruchkali Qur'on hamda navorlarimizni tavsiya qilamiz. Ushbu ekranda chiqib turgan navor yoki ruchkali Qur'on kitob sizga kerak bo'lsa, ushbu chiqib turgan nomerlar orqali bemalol bog'lansangiz, Telegram orqali sizlarga rasmini hamda to'liq ma'lumotlarni berishadi. Hamda dastavka xizmatimiz bepul. Bemalol bog'laningizlarda hamda yaqinlaringizni xursand qiling. Shuni ham qo'shimcha qilmoqchimanki, ushbu navorlar, ruchkali qurollarni sotib olsangiz, bizni ham duo qilib qo'yishingiz iltimos qilamiz. Marhamat, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bozor qancha? 4.5 so'rayapti. 4.5 deyapsiz, bozor qancha so'rayapti? 3.5. Bozor 3.5 so'rayotgan ekan. Telefon raqam beramizmi? Telefon raqam. Sotuvni sotasizmi? Ajib yerga ketmaydi-da, bu internet orqali ham oladi. O'zi ertirib kim 3.5 so'rab o'tiribdi. Shart emasmi? Shart emasmi telefon raqam? 3.5 so'rab o'tiribdi. Qancha deyapsiz buni? Qancha bo'lyapti savdosi? 23-24 kishi savdosi bo'layotgan ekan. 2300, 2400 minggacha savdosi bo'layotgan ekan. O'kicha qancha deyapsiz aka? Qanchaga oldingiz? 27. Qanchaga? 27 oldingiz. 27? Nima uchun aka, qancha deyapsiz o'kichani? 48 deyman. 48? 4.800.000 so'm bo'layotgan ekan. 4.800.000 so'm. Nargina qancha deyapsiz buni? 3.800.000 so'm bo'layotgan ekan. Bozor qancha so'rayapti aka bular? 36 ga 44. 3.600 ga 4.400.000 so'm so'rayapti. Shu yerga kelamiz. Assalomu alaykum. O'kichani qancha deyapsiz bularni? 4.5. 4.5dan deyapsiz? 4.5 milliondan bo'layotgan ekan donasi. Bozor qancha so'rayapti? 68 so'rayapti? 78. 7.800.000 so'm. Ikkovini so'rayotgan ekan hurmatli obunachilar. 7.800.000 so'm ikkovini so'rash bo'layotgan ekan. Aka, o'kichani qancha deyapsiz? Assalomu alaykum.
5.5 deyapsiz? 5.5 million deyotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Bozor qancha so'rayapti aka? 5 million toza so'rayapti. 5 million toza so'rayotgan ekan bozor. Obunachilar. Yosh bog'ladigan mollarni olib ketaramiz. Qancha deyapsiz aka bu kichani? 6.5 savdosi bo'lyapti buni. 5.5 million savdosi bo'ldi deyapti. Mana ko'rishingiz mumkin hurmatli obunachilar. 5.5 millionga savdosi bo'ldi deyapti. Telefon raqam beramizmi aka? 94lik 200 87 bozorni avtga chiqqan ekan. Bo'ldi, telefon qilib murojaat qilaveringizlar hurmatli obunachilar. Qashlayapsiz aka u kichani? 8 million 7.5 beraman. Tushiring egasini. 67 bo'ldi. 7 ga qo'yibamiz. Hurmatli obunachilar. Bozor qancha so'rayapti aka? Ha? 67 6700 so'm bozor so'rayotgan ekan. 7.5 beringlar. 6700 so'm savdosi bo'ldi. Mayli, shu yoqsa ta, 7.5. 6.5. 6.5 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 6.5. Bozor 6 so'rayapti aka, 6.5. Bozor 5.5 million so'rayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 5.5 million bozor so'rashi bo'layotgan ekan. Yuvoshmi shoqlamang. Oling aka. 5.5 million. Qanchalayapsiz aka bu kichani? 8.5. 8.5 million bo'layotgan ekan mana shu kicha hurmatli obunachilar. Bozor qancha so'rayapti bozor? 77. 7.700.000 so'm bozor so'rashi bo'layotgan ekan mana shu kicha. 7.700.000 so'm. Sizga qancha bo'lyapti aka bu kicha? 9 million deyapman, 8 million so'rayapti. 9 million deyotgan ekan, 8 million bozor so'rashi bo'layotgan ekan. Ko'rishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Telefon raqam beramizmi aka? Ha? Telefon raqam. Telefon raqam? Ha. Shartmas, ha? Telefon shartmas ekan mana. Kim? Sizga qancha bo'lyapti aka? Bular odam qo'rqadi shu. 6.700.000. 6.700.000 so'm bola bo'layotgan ekan hurmatli obunachilar. Savdosi qancha bo'lyapti aka bular? Savdosi 6.700.000 so'm bo'lyapti. Baho qancha qo'yilyapti baho? 7.5 baho qo'yilayotgan ekan. Necha yoshlar aka bu? 2.5 tushayotgan. Tushayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Bu qanchalayapsiz aka bu kicha kimdan aka? Sizami? Qanchalayapsiz? 7. 7 million bo'layotgan ekan. Savdosi qancha bo'ldi buni? 5.5 million savdosi bo'ldi deyapti. Sizga qancha bo'lyapti aka? 6 million. 6? 6 million deyotgan ekan mana. Savdosi qancha bo'lib qoldi aka? 4.2 million. Ha? Savdosi qancha bo'lib qoldi? 6 million, 6.5 deyapti. 6.5 deyapsiz, 6 million savdosi bo'lib qoldi deyapti mana. Bu kimdan bo'ldi ekan? Sizami aka? Qanchalayapsiz aka buni? 5 million. Bozor qancha so'rayapti buni? Egasizmi? Qanchalayapsiz aka? Aha. 6.5 deyotgan ekan, 5 millionga bermadim deyapti mana hurmatli obunachilar. 5 millionga bermadik deyapti. Bular sotildimi deyman? Qanchaga sotildi aka? 3.5 million. 3.5 millionga sotildi deyapti mana. Bu qiz kimdan bo'ldi ekan bu? Ya uçağını kançıya veremem deyişler yani. Kızlar mı aga? Aga sizler daha mı öküce? Yarımı da sağ olasın böyle ki aga. Bana katlandı bana. Bu bana. Robot böylece bana katlar fokus. Bu kaç çıkan format obunachilar. Aga bu kançı böyle yaptı?
Ha? Kaçlı yapsız? Ben katta aligem katta kurmadım ulaşma. Görüşürüz mümkün. Katta aligem katta uykusu bana kurmadım ulaşma. Savdos kançı böldü herke bunu. Yigirma beş milyon narx qo'yilayotgan ekan, 18 milyon bozor so'rashi bo'layotgan ekan. Egalari yo'q. Bu qorani oldik 88. Oldingizmi? Ha. 8 million 800 ming so'mga olingan ekan mana shu kichik hurmatli bo'lasizlar. Yana qaysini oldingiz? Bular kimdan bular? Bu ekovini 17 ga oldik. Ekovi 17 million bo'layotgan ekan mana shu ekovi 17 million bo'layotgan ekan hurmatli bo'lasizlar. Mana shu kichikdan narigi kichik 17 millionga olingan ekan ekovi. Thank you.